Assalomu alaykum YouTube, assalomu alaykum YouTube ishqibozlar va bizlarning hurmatli uzoqdan kuzatib turgan hurmatli obunachilarimiz. Hammalaringga xayrli kech. Kirib kelayotgan Qurbon hayitlaring hammalaringga xayrli, barokatli bo'lsin. Oilalaring tinch, osuda va barokatli yaxshi kunlar bo'lsin oilalaringda. Hammalaringga xayrli kech degan holda bugungi videomizni boshladik. Inshaalloh bizdan xarid qilganlarga hammalariga kattakon rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Ishonch uchun uzoq emasdan kelib biz bilan ko'rishib buyumlarimizni xarid qilganlar uchun hammalariga kattakon rahmat. Olgan buyumlarni ilohim yaxshi kunlarga buyursin. Inshaalloh aytilgan narxlar, hadyalari bilan qo'ldan kelgancha o'tib qilib beryapmiz. Videoni bu yerda boshlashimga sabab biz kutmagandik. Bugun inshaalloh savdolarimiz Alloh nasib qilgancha hammalariga ulgurishga harakat qildik. Ulgurmaganlarimizdan ming bor uzr so'raymiz. Kecha bu yerda gilomlarda obzor qilgandik. O'sha 1 kvadrat metri 180 ming so'mdan 210 ming so'mgacha bo'lganlari. Kechagi videoda ko'rsatadi, shu yer to'lib turgandi. Bu hali olib qo'yib boshqa emas. Chunki bu gilomni bitta joyga olib qo'yish uchun ancha kuch ketadi. Shuning uchun demoqchiman, bizning auditoriyamiz ichida o'ziga komfortlikni xohlaydiganlar baribir ko'p ekan. Narx-navolar ham qo'ldan kelgancha arzon qo'ygan hisobiga bugun o'ta darajada qalin gilomimiz ko'p ketdi. Adashmasam 20 tadan oshiqroq qalin gilomlar ketdi. Bundan tashqari bu tomonda ham gilomlarimiz bor edi. Ulardan ham qo'ldan kelgancha arzon qilib berdik. Hammalariga o'sha va'da qilingan narxlardan o'tib, savdomiz qancha ko'p bo'lgan sari narx-navolarni qo'ldan kelgancha tushirib qilib berdik. Bizda xarid qilganlar opsiyaga yo oldik, haqiqatan rost ekan yoki arzon qilib berishdi. Yoki shunga o'xshash iliq fikrlarni yozib qoldirasizlar, biz xursand bo'lamiz. Manzilimizni aytib o'taman. Manzilimiz biz endi ko'rayotganlarga Marg'ilon shahar kombinat bozorining ichkarisida, xudo xolasa, biz boshqa joyda hozircha filialimiz yo'q, lekin niyatimiz bor inshaalloh. Sizlarning madadlaringiz, sizlarning ko'maklaring bilan boshqa joylarga ham filial ochish. Bugungi videomizda yana o'sha yaxshi kачественный gilomlar va Ramazon Qurbon hayiti munosabati bilan ming bor uzr. Qurbon hayiti munosabati bilan sizlarga endi 4 metrlik bo'lgan gilomlarimiz narxlarini ataka 2 kunga inshaalloh arzon qilib qo'yib berishga harakat qilaman. Bu narx dushanba va seshanba kunga amal qiladi. To'g'ri tushunasizlar, bundan u yog'iga unaqa narx taqib bersak bizga qoplamay qoladi. Xo'p, bu gilomlarimizda o'sha bor, razmerlari bor. Yana bugun xudo xolasa razmerlarni ertalabga chiqarishga harakat qilamiz. Hozir qo'limizda borlari o'ylaymanki har doimimizga yetadi, lekin gullarni tanlasalaring kelib razmerlarni sirazi skladdan olib berishga harakat qilamiz. 1 kvadrat metri 210 ming so'mdan 1 kvadrat metri 180 ming so'mligi bor. 1 kvadrat metri mana bunaqangi 210 ming so'mliklari bor. Bundan tashqari mana bugun mana shu gilomimizdan ko'p sotdik. O'sha hammaga maqtagan 1 kvadrat metri 230 ming so'mlik gilomimizni qo'ldan kelgancha arzon qilib berdik. Va mana bunaqangi 1 kvadrat metri 150 ming so'mliklari bor. Buni tayyor gilomlarimizni razmerlari 3,5 ga 7,5 metrlik bo'ladi. Kecha razmerlar aytmagan ekanman. 3,5 metrga 7,5 metrlik. Bu razmer menimcha o'ta darajada kam hisoblanadi. Chunki 3,5 ga 7, 3,5 ga 8 bo'ladi. Bizda 7,5 metrliklari ham bor. Bular tayyor gilomlar. Keyin o'sha hamma so'rayotgan o'sha Samarqand 8 o'tani gilomlari. Bularda ham 3 ga 4 metrligidan 4 metrga 8 metrligigacha shu oralig'ida shu 4 ga 7,5 razmerlar yo 3,5 ga 7,5larni qilib beramiz. 1 kvadrat metri bularimizniki 150 ming so'mdan. Mana bunaqangi luks variantlarimiz 1 kvadrat metri, bular ham 150 ming so'm. Bular TGS o'tida chiqadi. Bular o'sha o'zimizning 8 o'tida chiqadi. Xo'p, bundan tashqari oshxonalarga, ayvonlarga yoki hollarga, ko'proq chang bo'ladigan yoki oyoq kiyim bilan yuradigan ofislarga ham mana bunaqangi tafki paroslarimizni olib kelib qo'yganmiz. Bular 3 xil, 4 xil sortda bo'ladi. Hozir ko'rsatayotganim o'sha eng yaxshisidan. 1 kvadrat metri 99 ming so'mgacha sotilayotgan kavraynimiz hisoblanadi. Sababi buni zichliklarida farqi bo'ladi. Zichliklari o'ta zich bo'ladi. Oyoq kiyim bilan yurganda ham buni oralig'iga chang yoki los misol uchun yoki oyoq kiyim o'sha qum, loy kirishi ham qiyinroq bo'ladi, chunki o'ta darajada zich bo'ladi. 1 kvadrat metrini 76 ming so'mdan qilib beramiz bularimizni. Xo'p, hamma so'rayotgan kardinallarimiz, bularni 1 kvadrat metrini o'sha 70 ming, 75 ming qo'yganmiz. Xudo xolasa Ramazon oyi munosabati bilan 1 kvadrat metrini 49 ming so'm ataga dushanba va seshanba 2 kunga 49 ming so'mdan qilib beramiz. Buni mana bundaqangi yupqaroq bilan adashtirib qo'ymaysizlar. Mana bu o'ta darajada misol yupqaroq. Bu ham yaxshi misol. Lekin mana bundaqangisi yana ham yaxshi bo'ladi. Kardinal menimcha o'ta darajada qalin. 49 ming so'm. Bularimiz 40 ming so'm 1 kvadrat metri. Va shuni singari detskiy gilomlarimizni ham 1 kvadrat metrini 49 ming so'mdan qilib beramiz bolajonlarimizga. Menimcha
Shunaqangi chiroyli gilamlar solib bersalar, o'qishiga, o'zini misol uchun nimasi bo'ladi, qiziqishlari yana ham ortadi. Xonasiga, detskiy xonaga va bu luksli olib keladi. Keyin buni taglarida o'tib bitili bo'ladi. Shuning uchun ancha-muncha chang yoki boshqa xullas bolalarga qanaqangi komfortlik berish kerak bo'lsa, hammasi mujassam deb o'ylayman. Zichlaringiz pilisos qilib tozalashga ham qulay. O'ziga los olib qolib boshqa tozalashga qiyin. Bu detskiy xonada choy to'kib boradi, boshqa bo'ladi, ya'ni bolajonlar bilasizlar. Xullas, detskiy xonaga mo'ljallangan karavotlarimiz ham 1 kvadrat metrini ataga 49 ming so'm dushanba va seshanba erta va indin kunga 2 kunga o'sha Qurbon hayiti munosabati bilan 49 ming so'mdan qilib beramiz. Bu yerda yana 130 ming so'mliklarimiz ham bor. Bulardan ham orada sotildi. Bu yerda mana 150 ming so'mliklarimiz bor va 210 ming so'mlik gilamlarimiz ham shu davomida bor edi. Kechagi videolarimizni bizni ko'rib, kuzatib, obuna bo'lib kuzatayotgan obunachilarimiz biladi. Shu yerlarda ham kechagi gilamlarimiz bor edi. Bulardan ham yengillatdik. Bundan tashqari o'sha aytganimizdek 1 kvadrat metri 150 ming so'm, 140 ming so'm sotilgan gilamlarimiz ham bunaqa laxtalari bor edi. Bu yerda ham to'laydi. Bularda ham 100 ming so'm, 80 ming so'mgacha pul bo'shatishga, misol uchun aytaylik ziyonlariga ham bitkizib berdik. Kimlardir joyiga misol tushib qolganligi uchun. Xo'p, yana ham xursand bo'lganim, mana bunaqangi o'sha premium kassalarimiz 1 kvadrat metr 270 ming so'm qo'yganmiz. Kelib xarid qilishyapti 270 ming so'mdan. Xo'p, o'sha Qurbon hayiti munosabati bilan yana o'sha aytib o'tgandek, dushanba ertaga va indinga 1 kvadrat metrini 260 ming so'mdan qilib beramiz bularni ham. Inshaalloh kattaroq razmerlarga yana xayriga, sunnatiga o'tib berishga harakat qilamiz. Va hamma so'rayotgan 3,5 metrga 6 metr, 3,5 metrga 6,5 metr, 4 metrga 8 metr, 4 ga 7,5, 4 ga 5 xullas. Ya'ni 4 metrlik shunaqangi ro'zg'or gilamlarimiz ham 1 kvadrat metrini 50 ming so'mdan qo'yayotgandik. 50 ming, 55 ming, 70 ming so'mgacha qo'yayotgandik. O'sha 70 ming qo'yayotganimizni ham, 50 ming so'm qo'yayotganlarimizni ham endi faqatgina 4 metrliklarini, endi 4 metrliklarini Qurbon hayiti munosabati bilan ataga 49 ming so'mdan qilib beramiz. Aytaylik, mana bu 3,5 ga 6 metrlik tegizda ishlab chiqariladigan, orqalari 100% to'qimali bo'ladi. Aytaylik, 10 ta yoki 20 ta video qo'ygan bo'lsak, deyarli 3 dan 1 qismida shunaqangi ro'zg'orga ishlatish uchun qulay bo'lgan, ham hamyonbop bo'lgan gilamlarni tavsiya qilyapmiz. 1 kvadrat metrini 50 ming so'mdan boshlab 70 ming so'mgacha reklama qilib boryapmiz. Mana shu ko'rsatayotganim 3,5 metrga 6 metr bo'ladi. 21 kvadrat. Bu degani boringki 1 million 30 ming so'm bo'ladi mana shu turishi. 1 million 30 ming so'm. Ataga 2 kun. O'sha aytib o'tganimdek, bu narxlarda yil davomida qilib beramiz. Ma'lum bir sabablari bor. Nimasi bo'ladi? Uzoq vaqtga bu narxni ushlab tura olmaymiz. Narx-navolar oshishi bor, boshqa bor. Keyin Mo'li bayram hammalarni o'sha aytib o'tganimdek kirib kelayotgan Qurbon hayitlari bilan tabriklayman. Buni har xil assortimentlari bor. 3,5 metrga 6,5 metr razmeri. Narxi buniki ham o'sha 1 million 80 ming so'm chiqadi. Bu yana 3,5 metr, uzunligi 6,5 metr. Bu gilamlar o'ta darajada qalin emas, lekin hozirgi kunda savdoyimizda 70-80%ni mana shu gilam tashkil qiladi. Chunki ham narx tomonidan, ham sifat tomonidan ham ishlatishga qulay bo'lgan gilam. Yaqindan ko'rsating, orqa to'qimalarni ham. To'qulari ham normalniy, misol uchun ro'zg'orga ishlatgani bemalol 7-8 yil minimum xizmatingizni qilib beradi. Bundan tashqari yana 4 metrliklarimiz bor mana. 4 metrga 8 metr razmeri. Shunaqangi kattaroq zallari bor, misol uchun. Misollar bo'lsa, yangi hovlilarga misol. Foydalanib qo'yinglar, 2 kun 4 metrga 8 metr bo'ladi razmeri. Narxini 1 million 400 ming so'm qilib beramiz. 4 metrga 8 metr, 1 million 400 ming bir donasi. Bular dastlabki xizmatlari yo'q yoki taksi orqali ham chiqarib beramiz. Sababi o'zimiz ulgurmay qolyapmiz. Shuning uchun faqat 2 kun davomida shu ko'rib turgan narxlari amal qiladi. Erta indinga 4 metrga uzunligi 8 metr, orqalari 100% to'qimali, ya'ni qoplamali emas, 100% to'qimali TGSda o'tib ishlab chiqarilgan. Narxi 1 million 400 ming so'm.
Bundan tashqari kecha 2 guch o'sha hadiyaga qilingan gilamlarimiz bor edi. Biz endi 2 ta yoki 3 ta bor, endi 5 tagacha ketadi. Bugun 10 tadan oshiq tarqatdik. Olgan insonlar ilohim yaxshi kunlarga, yaxshi yillarga ishlatinglar. Biz rozimiz. Biz o'ylagandan ko'ra ko'proq bo'lib ketdi soni. To'g'risi kutmadik. Olgan odamlar bugun videolarimizni ham ko'rib turgan bo'lsalaring, duo qilib qo'yasizlar. Haqiqatda borib oldik deb aytib qo'yasizlar. Hamma so'rar ekan, 4 metrga 5,5 metr bo'ladi. 1 kvadrat metrni 79 ming so'm qo'yganmiz. Mana shu ko'rib turgan gilamlaringni. 1 kvadrat metrni 79 ming so'm qo'yganmiz. Tagidagi nisbatan qalinroq, lanseti yumshoqroq bo'ladi. 1 kvadrat metrni o'sha erta va indinga ataga 65 ming so'mdan qilib beramiz bularimizni ham. Biz yengilroq bo'lishligi uchun hozir yana zakazlarimiz bor, ulgurmay qolyapti. Bugun video qo'ymasak bo'lmaydi, chunki obunachilarimiz baribir so'raydi. Kutib turgan obunachilarimiz bor, bizni o'sha uzoqdan duo qilib turgan onaxonlarimiz bor. O'shalar uchun bizni ko'rib turgan, biz videolarimizni kutib turgan insonlar uchun shashilib bo'lsa ham video qilishga harakat qilyapmiz. 4 metrga, bu ham 5,5 metr. Buni ham 1 kvadrat metri 65 ming so'mdan 79 ming so'm qo'yganmiz. Video olib kelinglar bu tomonga. Sabab o'sha savdo tizimimiz bayroq qilganmiz. Qancha ko'p bo'lsa, shuncha arzon qilib beramiz deganmiz. Kecha videoda ko'rgan bo'lsalar, mana shu yerda mana bundaqa 50 ming so'm 1 kvadrat metrlik qo'yganlarimiz bor edi. Bu yerda mana 75 ming, 79 ming qo'yganlarimiz bor edi. Bu yerda ham 79 ming qo'ygan. Xullas, kecha videoda ko'ringan gilamlarda deyarli 30% bugun bo'shab ketdi. Narx-navo bizni hurmat qilib uzoqdan kelishyapti, inshaalloh o't beryapmiz. Biz bitta odamni o'ziga 200 kvadratdan oshiq o'sha 79 minglik gilamimizdan qilib berdi. Bu o'zi katta savdo bo'ladi. Shuni hisobiga narx-navolarni o'sha 2 kun mobaynida shu aytilgan narxlarda qilib beramiz. Daroshkalarimizni ham yana 1 metrlik daroshka so'raganlarga mana shu yerda turgan 50 mingligi ham bor, 45 mingligi ham bor. Misol uchun buni ichida 1 metr 70 ming, 79 ming so'mliklari ham bor. Yana 1 metrlik mana shu yerda ko'rib turgan daroshkalaringni hammasini ertaga va indinga 49 ming so'mdan qilib beramiz. Yana 1 metrligini. Chunki qo'limizda o'ta ko'p. Biz savdoyimizni tezlashtirishimiz kerak. Bundan foydalanib qo'yinglar. Misol uchun hamma xonadonda daroshka solinadigan joy bor. Yana 1 metrligini 49 ming so'mdan, yana 80 santimetrliklarini 38 ming so'mdan qilib beramiz. 1,20, 1,5, 1,80 yoki 2,5 metrliklarga min bor. O'zi bu narx amal qilmaydi. O'sha 50 ming so'mlik 50 ming, 79 mingliklarni o'sha 79 ming, 75 ming shunaqa narx qilib beramiz. Yana 1 metrlik va 80 santimetrliklarga 2 kun mobaynida 38 ming va 49 ming so'mdan qilib beramiz. Bundan tashqari mana yana yangi partiya olib kelib qo'ydik. So'zimiz isboti hali ochilmagan mana bunaqangi mana hadiya uchun 2 ga 3 bo'lgan gilamlarimizdan yana olib kelib qo'ydik. Mana bunaqa yangi pashkalar 2 million so'mdan oshiq xarid qilgan mijozlarimiz uchun mana shunaqangi 2 ga 3 bonuslarni qilib beramiz. Agar misol uchun siz pulingiz yana bitta gilam olmoqchi bo'lsangiz, 2 million xarid qildingiz, buni beryapmiz. O'zining narxi 300 ming so'm. Siz yana 1 million so'mlik gilam olishingiz kerak. Buni pulini chiqarib oling desangiz 700 ming so'm berasiz, o'rniga 1 million so'mlik gilamni beramiz. Agar buni misol uchun olmaydigan bo'lsangiz, narxi yana orqaga qaytyapti. Oladigan bo'lsangiz, summasiga qo'shilmayapti. Bu o'sha aytib o'tganimizdek, do'konimiz tomonidan hadiya sifatida beriladi. Bunga yana mana shunaqangi jay namozlarimizni ham qo'shib qo'ydik. Sabab 2-3 gilam ulgurmay qolyapti. Shuning uchun bularni ham sotuvdan oldik. Hadiya sifatida bir donasi mana shunaqa yana 70, uzunligi 1,20 bo'lgan qalin joy namozlarimiz. Bir donasi 100 ming, 120 ming so'm. Narxini bo'rttirib aytish hojat yo'q. 100 ming, 120 ming. Mana bunaqangi kichikroqlari 80 ming so'mdan o'sha 60 ming so'mgacha. Bularni ham misol uchun faqat hadiya sifatida beramiz. Xohlang bitta 2 ga 3 gilam oling. Xohlang mana shunaqangi joy namozdan yoki 2 ta yoki 3 ta razmeriga qarab tanlab oling. Bular ham pulga hisoblanmaydi. Chunki ataylab sizlar uchun mana shunaqangi joy namozlardan 200 dan oshiqni olib kelib qo'ydik. Yana taqdim paloslarimiz bor. Bundan tashqari arzonroq ayvonlarga,
hozir endi sezon kelib qoldi. Dam olish oladigan joylarga misol palos so'rayotganlar bor. Bunaqangi kavralik paloslarimiz bor. 1 kvadrat metri 35 mingdan 40 ming so'mgacha sotiladi. Bularni ham 25 ming so'mdan qilib beramiz. 1 kvadrat metrini 25 ming so'mdan. Endi eng kichkinasi bizda qo'limizda 3 metrligi bor, 3,5 va 4 metrliklari bor. Daroshkalarni ham qo'ldan kelgancha qilib beramiz. 1 kvadrat metri 25 ming so'mdan. Mana bunaqangi 1 kvadrat metri 1 metr 79 ming qo'ygan daroshkalarimiz ham 2 kun mobaynida ataga 49 ming so'mdan xarid qilasizlar. Inshaalloh videomiz men tushunarli bo'lyapti. Shu aytib o'tganimdek, ozgina zakazlarimiz bor. Shuning uchun ataylab sizlar uchun video olyapmiz. Mehnatimizga like bosib, bizni endi ko'rayotganlar obuna bo'lib, bundan oldingi videolarni ham ko'rib qo'yinglar. Inshaalloh manfaatli videolar qo'yganmiz. Endi 4 metrli mana bunaqangi qalin gilomlarimiz ham bor. Sanog'i yo'q buni. Shu orqasi oxirigacha 4 ga 4 metrdan 4 metrga 8 metrligacha bo'ladi. Bularda ichida o'sha 1 kvadrat metri 130 ming so'mdan 250 ming so'mgacha bo'lganlari bor. Endi 4 metrlar. Bularda ham narxlarini inshaalloh sunnatiga o'tib beramiz. Sizlardan nima desa bo'ladi? Sizlarda shu kelib ko'rasizlar, yoqtirasizlar. Narx-navolar aytiladi. Inshaalloh sizlar ko'ngilli deb narx aytasizlar. Xudo xohlasa o'rtada kelishuvlarni qilib beramiz. Biz faqat mana shu narx qo'yganmiz. Bundan o'tib beramiz demaymiz. Baribir insonni yuzi issiq deydi. Shuning singari kelib ko'rib olsalaring yoki telefon qilib olayotganlarga ham o'tib arzon qilib beryapmiz. Dastavkalarni qo'ldan kelgancha chiqarib beryapmiz. Ertaga ham Toshkentga 3 ta 4 ta zakazimiz bor. Bundan tashqari boshqa viloyatlarga ham 2 ta 3 ta zakazlarimiz bor. Kombinat bozorimiz ishlamaydimi deyotganlarga, Marg'ilon va Farg'ona shahardagilarga ertaga kombinat bozorimiz o'sha Qurbon hayiti munosabati bilan dushanba kuni ham ishlar ekan. Bemalol kelib, bizni Ziyo gilam markazimizdan gilam xarid qilishlari mumkin. Farg'ona va Marg'ilon shahar bo'ylab dastavkalar beplatni, solib berish xizmatlari bo'lsa, uylarning ko'z joylari bo'lsa, olib borib solib, kesib, olib kelib mana shunaqangi eng yaxshi kasbini mashinalarga chiroyli qilib tikib, zavod holatiga keltirib, yana olib borib solib berishadi. Bular beplatni bo'ladi. Boshqa viloyatlarga razmerlarni o'lchab aytsalaring, kesib tikib chiqarib olamiz. Kelib olsalaring ham ko'zlaring oldida kesib, tikib tayyorlab beramiz. Menimcha videomiz manfaatli bo'ldi. Xudo xolasa kamchiliklar, xatolar bo'lgan bo'lsa, hammalaringdan ming bor uzr so'raymiz. Biz siz uchun harakatdamiz. Biz uchun shu mehnatimizga ozgina like bosib, qo'llab-quvvatlab, gilam olaman degan tanishlarga jo'natib qo'ysalaring, biz ham xursand bo'lamiz. Menimcha bu qiyin ish emas. Bizlarga yana kommentariylarda duo qilayotgan onaxonlarimiz, hammalaringga kattakon rahmat, umrlaringiz uzoq bo'lsin. Bizlarni shunaqangi qo'llab-quvvatlab duo qilib tursalaring. Sizlar bizga duolaring kerak, inshaalloh. Duo bilan el ko'karadi deydi, shuni singari. Duo qilib tursalaring, bundan-da arzon narxlar, bundan-da kasbinlik gilomlar faqat sizlar uchun. Bizga like bosing, obuna bo'ling, bizni qo'llab-quvvatlab duo qilishni unutmang. Biz sizlar uchun harakatdamiz. Ziyo gilam markazi hamisha bir qadam oldinda. Biz bilan vaqtingizni va pulingizni tejang. Inshaalloh kelib ko'rib xarid qilsak, biz xursandmiz va sizlarga luks komfort gilomlarni inshaalloh arzon narxda qilib beramiz. Hammalaringga kattakon rahmat, tunlaring osuda va barokatli bo'lsin. Sog' bo'linglar, hammalaringga rahmat, ishonch uchun. Rahmat.